Aha. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, vatandoshlar. Mana gransiyaga kirdi chiqdi bo'yicha. Mana hozir bolalarimiz gransiyaga kirib chiqdi. Bu Yulduz kafeni mana hamma biladi. Trassa M5 bo'yida. Shu O'zbekiston fuqarosi, Qirg'iziston fuqarosi, Tojikiston fuqarosi, Ozarbayjon fuqarosi farqi yo'q. Hammasini kirgizib chiqaramiz chiroyli qilib. Faqat tojiklarni, Tojikiston fuqarolarini alohida kirgizib chiqaramiz gransiyaga. Chunki ular nimasi bor, ozgina zadirishasi bor, shuning uchun alohida tojiklar borib keladi. O'zbekiston fuqarosi, Qirg'iziston fuqarosi, Ozarbayjon fuqarolari ular shu aralashib bemalol borib keladi gransiyaga bizning mashinada. Nimaga desa, ular bez o'chirib kirib chiqadi gransiyaga. Mana hozir gransiyaga kirib chiqqan do'stlarimizdan boshlaymiz. Mana Ozarbayjon qardoshimiz bor. Qardoshimizdan boshlaymiz. Qardoshim, gransiya çok geçmişsen, gransiya как съездили? Нормально съездили? Вот. С документом как было у вас? Где-то месяц не было. Да, то есть документ не был у вас, просрочка была у вас, и по дороге ехали, там все лишь 2 остановка была у нас, и то там быстро там решили там и спокойно, кажется, пересекали, и никакой проблемы не было. Правильно? Проблем не было никакой? Хорошо пересекали? Вот. Ben ayten siz qanday qilib chiqdingiz Rossiyaga? Hammamiz zo'r. Yaxshi borib keldingiz. Kamchiliklar yo'qmi? Yo'q. Hammasi zo'rmi axir? Qani, do'stim siz qanday qilib chiqdingiz Rossiyaga? Hammasi zo'r. Sizdagi Patent kuygan edi, Amina restrga tushgan edim. 3 yillik tadbirkorlar turizmda uyat aqlli bilan zayyana. Çok yaxshi zo'r. Hech qanday problem yo'q. Rossiya bez o'chirib, bez nechta bo'lmay Rossiyaga kirib chiqdi akalarimiz, hech qanaqa muammo bo'lgani yo'q. Shuning uchun kirib chiqdi nimasi bo'yicha bemalol bizga murojaat qilsa bo'ladi. Hozir mana do'stimiz bor, qanday kirib chiqdingiz Rossiyaga? Sizga ozgina prasrochkalaringiz bor edi, muammo bo'lmadi, to'g'rimi yo'lda? Rossiyada muammo bo'lmadi. Bez o'chirib yaxshi kirib chiqdi, qiynalmay. Mana shu mashinada borib keldik, mana shu Qo'qon mashinada Rossiyaga kirib chiqdi. Hozir mana chiroyli kirib chiqdi, hech qanaqa muammo bo'lmadi. Bolalar bezda terishga, bez o'chirib bemalol kirib chiqdi Rossiyaga. Shuning uchun aziz vatandoshlar, Rossiya borib kelaman, kirib chiqaman desanglar, albatta bizga mana shu nomerlarga telefon qiling.